Assalomu alaykum hurmatli obunachilar. Video olishda davom etamiz. Har bitta velosipedimiz xarakteristikalar haqida ma'lumot beramiz. Elektronikani zo'rdan so'ragan obunachilarimiz uchun zo'rdan olib kelib qo'yganmiz. 100 kilometrdan ko'proq yuradi. Gorniy velosiped kattasidan bo'lsin degan obunachilarimiz uchun ushbu velosipedimiz razmeri 29, kattagina. Tormozlari ham jitkis tormoz. Juda ham chiroyli, ham baquvvat, oxirgi model velosipedlardan. City Starlar narxi nima bo'lyapti degan obunachilarimiz uchun City Star narxi 2 400 000 so'm. Ushbu City Starimizni kimga ma'qul kelgan bo'lsa, dostavka xizmatimiz bor. Bemalol viloyatlardan turib dostavka qildirishlari mumkin. Manzilimiz Farg'ona shahri Yormozorda. Telefon raqamlarimiz 91 656 56 10 hamda 93 970 01 02. Navbatdagi velosipedimiz hoji tog'alar uchun juda ham zo'r tushadi. Razmerlari 28, bitta skorli bo'lsin degan obunachilarimiz uchun maxsus. Baquvvatgina velosipedlardan bittasi. Narxi 800 ming so'm. Hamda 2 yil garantiyasi bor. Uzoq yo'llarga mo'ljallangan velosipedimiz. Razmerlari 28, skor soni orqada 7 ta, oldida 3 ta, tormoz tizimi qo'lda, yorish tizimi galogen. Velosipedimiz holatlari ko'rib turibsizlar, yangidek. Bitta ko'rib qo'yasizlar. Yerlari ham italyanskiy. 2 yil garantiyasi bilan narxi 1 100 000 so'm. Bu velosipedimiz ham juda ham baquvvat hamda katta, razmerlari 28, skor soni 3 ta, tormoz tizimi qo'lda, Gazelli, Gollandiyaning velosipedi. Bitta ko'rib qo'yasizlar. Holatlari idealniy holatda. Taniq, garantiyasi 2 yil. Qulfga atlargacha mavjud. Velosipedimiz katta chegirmaga tushgan. Narxi 1 200 000 so'm. Faqat obunachilar uchun obuna bo'lib qo'yinglar. Navbatdagi velosipedimiz Romet, Polshaniki. Skor soni 3 ta, tormoz tizimi oyoqda. Qo'shimchasiga qo'l tormozlari ham mavjud. Yoritish tizimi galogen. Bitta ko'rib qo'yasizlar, velosipedimizga baho berasizlar. Taniq holatda. Narxi atigi 1 200 000 so'm. Ularni ham ko'taraversin, lekin narx arzon bo'lsin degan obunachilarimiz uchun ushbu velosipedimizni taklif qilamiz. Skor soni 3 ta, tormoz tizimi oyoqda, qo'shimchasiga qo'l tormozi ham mavjud. Generatorlari bor, o'zining LED faralari bor. Juda ham mustahkam hamda ishonchli velosipedlarimizdan bittasi. Narxiga kelsak 1 400 000 so'm. 2 yil garantiyalari bilan. Kunda ishga borib kelgan shu zo'r narsa. Bitta ko'rib qo'yinglar. Skor soni 7 ta. Razmerlari 28. Tormoz tizimi qo'lda. Holatlari yangidek. Garantiyasi 2 yil. Hurmatli obunachilar, o'zlaringni xolisona fikrlaringni bildiringlar. Velosipedimiz haqiqatan narxiga arziydimi yoki arzimaydimi? Shu velosipedlarimiz O'zbekistonda yurmagan, Germaniya davlatidan keltirilgan, lekin holatlari idealniy holatda, garantiyalari 2 yil. Narxi 1 400 000 so'm. Navbatdagi velosipedimiz City Star. Razmerlari 28, skor soni 7 ta, tormoz tizimi oyoqda hamda qo'shimchasiga qo'lda mavjud. Holatlari yangidek. Ramalari, diskalari bilasizlar, duralyumin bo'ladi. Faralar LED. Narxi juda ham zo'r chiqqan. Atigi 2 400 000 so'm. Kattagina velosiped, o'rtalarida amortizatorlari mavjud. Eslatib o'taman, obuna bo'lib qo'yinglar. Faqat bu narx obunachilar uchun. Navbatdagi velosipedimiz Trekking Star. Holatlari yangida, bitta ko'rib qo'yasizlar. Skor soni orqada 7 ta, oldida 3 ta, o'rtalarida amortizatorlari bor. Ramalar to'liq duralyumin, diskalari ham duralyumin. O'zining generatorlari bor. Tormoz tizimi diskli bo'ladi. Velosipedimizga 2 yil garantiya beramiz. Faralari galogen. Shu velosipedimizga 1 dan 10 gacha baho berib qo'yinglar. Narx qiziq bo'lsa, ma'lumot qoldiramiz. Bemalol telefon qilib narx haqida bilishlari mumkin. Haqiqiy tog' velosipedini axtarib yurgan obunachilarimiz uchun shu velosipedimizni taklif qilamiz. Razmerlari 29, kattagina. Skor soni 10 ta bo'ladi. Tormoz tizimi qo'lda. Tormozlari masserni gidrolik tormoz. Yelkalarni qulflasalaring bo'ladi. Tormozlarga bitta baho berib qo'ysa, diskli bo'ladi. Juda ham baquvvat, qulay hamda ishonchli. Sifati a'lo. Elektronik velosiped zo'rini sovg'a qilaman yoki minaman degan obunachilarimiz uchun velosiped zo'ri. Ushbu velosipedimizda naqd 2 ta akkumulyator bo'ladi. Bu qismida hamda ushbu qismida 100 kilometrdan ko'proq yuradi. O'zini maxsus tablolari bor. Zamonaviy. Faralari ham LED yarq yoritadi. Tormoz tizimi ishonchli diskli tormoz bilan jihozlangan. Ramalar dur alyumin. Juda ham baquvvat velosipedlarimizdan bittasi. Bemalol 150 kiloni ko'taraveradi. Ham yosh kattalarga, ham yoshlarga birdek to'g'ri keladigan velosipedimiz. Narxi qiziq bo'lsa, telefon raqamlarimizga telefon qilib bemalol bilishlari mumkin. O'zbekiston bo'ylab dastavka xizmatimiz mavjud. Ushbu velosipedimizni dastavka qilib beramiz. Tablolari ikkitadan akkumulyatorlarni ko'rsatib turadi. Bitta boshqaruv tugmalari bor hamda gazi bor. Gaz esalaring o'zi skuter bo'lib yurishi mumkin. Shunaqa sifatli oxirgi model velosipedlarda faqatgina Farg'ona shahrida joylashgan Yormozor velosiped bazasiga kelib xarid qilishlari mumkin. Manzilimiz eslatib o'taman, O'zbekiston bo'ylab dastavka xizmatimiz mavjud. Barcha velosipedimiz Yevropadan keltiriladi.